assalomu alaykum aziz yrdoshim kanalimizga xush kelibsiz ko'pgina ayollarning savollari homilam o'lik tug'ildi yoki tug'ilib yashamadi deyishadi qanchadir muddat yashadi yashadiyu 2-3 soat yashadi 2 kun yashadi nobud bo'ldi sabablari nima bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam homilam nobud bo'lganiga 1 oy bo'ldi qayta homilador bo'lsam bo'ladimi deyishadi mana shularni inobatga olgan holatda homila nima uchun o'lik tug'iladi bularni sabablari va uni qanday qilib oldini olish homila nobud bo'lganda keyingi homiladorlikni qanday qilib rejalashtirish to'g'risida bugun to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz birinchi o'rinda homilador ayol doimiy ravishda nazoratda turishi tavsiya qilinadi ya'ni qon tahlillari siydik tahlillari va ultra -tausli. ya'ni uzi tekshiruvidan doimiy ravishda o'tib turishi tavsiya qilinadi hozirgi kunga kelib uzi tekshiruvidan o'tish homilaga yoki homilador ayolga qandaydir nojo'ya ta'siri borligi hech kim aniqlamagan va sizga isbot qilib bermaydi homilanga qandaydir ta'sir qiladi deb shuning uchun ham homilador ayol qo'rqmasdan uzi tekshiruvidan o'tish tavsiya qilinadi siz uzi tekshiruvdan o'tmasdan yuraveradigan bo'lsangiz homilada qandaydir nuqson borligini yoki homila atrofida qandaydir nuqsonlar borligini siz bilmay qolishingiz mumkin homila nobud bo'lganligini qancha erta aniqlanadigan bo'lsa keyingi homila vujudga kelishi shuncha oson kechadi siz qancha homila nobud bo'lganligini bilmay yuradigan bo'lsangiz bu holatda o'zingizga va bachadoningizga katta zarar yetkazib qo'ygan bo'lasiz homila oi tekshiruvidan o'tkazilgan taqdirda sizga homila yuragi urmayapti yoki o'lib qolgan degan tashxis qo'yilgandan keyin albatta bittagina uzi tekshiruviga ishonib qolmasligingiz kerak siz qayta va qayta hech bo'lmaganda uchta uzi tekshiruvdan o'tishingiz tavsiya qilinadi ana undan keyin sizda bolada kardiogramma o'tkaziladi va yuragi nazorat ostiga olinadi tekshiruv ostiga olinadi ana undan keyingina homila haqiqatdan ham bolangiz yetti oyligida yoki sakkiz oyligida olti oyligida bo'lishi mumkin besh oyligida ham o'lib qoladigan bo'lsa zudlik bilan tug'dirib olinadi agar sizda avvalgi bola kesarcha kesish usuli bilan tug'ilgan bo'ladigan bo'lsa bu holatda o'lik homilani tug'dirib olish juda yam qiyin kechadi shuning uchun ham ba'zan o'lik homila katta bo'ladigan bo'lsa to'qqizinchi oyga yoki o'ninchi oyga o'tib ketgan bo'lsa bu holatda sizda albatta kesar kesish usuli qo'llaniladi endi homila nobud bo'lishini sabablari nima sabablari judayam ko'p juda yam ko'p sabablarni keltira olishimiz mumkin homila qorinda nobud bo'lishi yoki tug'ilib o'lishini eng birinchi sababi deb biz genetik sabablarni aytamiz ota tomonlama ona tomonlama qandaydir genetik kasallik bor mana shuni evaziga homilaga bu ta'sirini o'tkazadi va homilani nobud qiladi keyin qarindoshchilik qarindoshchilik ham xuddi mana shu homilani nobud bo'lishiga bir sababchi bo'ladi ya'ni er va xotinni nasli bitta bularni naslida qandaydir genetik kasallik mavjud bo'ladigan bo'lsa avvallari masalan ota tomonlama genetik kasallik mavjud bo'lib turib mana shu genetik kasallik bilan tug'ilish xavfi yigirma foiz bo'ladigan bo'lsa onada ham otada ham genetik kasallik mavjud bo'lgandan keyin bir xil bu holatda ellik oltmish yetmish foiz homilalarda mana shu genetik kasallik bilan tug'ilish xavfi bo'ladi rivojlanishdan ortda qolish mumkin va homilada qandaydir nogironlik belgilari mavjud bo'lganligi uchun ham u yashashga layoqatsiz bo'ladi keyin homila qirq ikki haftadan oshib ketgan taqdirda ham homila bu holatda nobud bo'lishi mumkin ba'zan 40 haftadan oshib ketgan taqdirda 41 haftadan oshib ketgan taqdirda ham ayollar yuraverishadi tol menda to'lg'oq bo'lmayapti menda tug'ruq alomatlari yo'q deb aslini olganda bu holatda zudlik bilan siz shifokorga murojaat qilishingiz tavsiya qilinadi agar to'lg'oq bo'lmaydigan bo'lsa ukollar yordamida inneksiyalar yordamida to'lg'oq chaqiriladi yoki bo'lmasa ham kesarcha kesish usuli orqali homila tug'dirib olinadi lekin siz yuraveradigan bo'lsangiz bu bolada yetishmasligini keltirib chiqaradi ya'ni qirq haftadan keyin allaqachon uh, umuman mana shu homilani yo'ldoshi bolaga oziq moddalarni kislorodni yetkazib berishi pasayadi ya'ni uh, yo'ldosh allaqachon qariy boshlaydi lekin qirq ikki haftadan keyin yo'ldosh umuman oziq moddalarni bolaga yetkazib bermay qo'yadi natijada homila hech qayerdan kislorod olmaydi bo'g'ilib nobud bo'lish holati kuzatiladi qandli diabeti bor ayollarda ham homila nobud bo'lish holatlari ko'p kuzatiladi shuning uchun ham agar siz diabetingiz bo'ladigan bo'lsa qandli diabetingiz bo'ladigan bo'lsa doimiy ravishda homiladorlikda glyukozani nazorat ostiga oldirishingiz tavsiya qilinadi doimiy ravishda shifokor nazoratida bo'lishingiz kerak infeksiyalar ham homilani nobud qilishi mumkin qachonki u haddan tashqari kuchli infeksiya bo'ladigan bo'lsa va ayolning immunitet tizimi haddan tashqar past darajada bo'ladigan bo'lsa jinsiy yo'ldagi infeksiyalar misol uchun oddiy gerbs deyishimiz mumkin mikoplazma urioplazma deyishimiz mumkin va tomokviu past darajalari bular homilaga u darajada kuchli ta'sirini o'tkazmaydi homilani nobud qilmaydi qachonki sizda sifilis bo'ladigan bo'lsa ya'ni zahm kasalligi bu holatda homilani albatta nobud qilish ehtimoli katta bo'ladi keyingi o'rinda haddan tashqari qon kamlik ham homilada anemiyani keltirib chiqaradi va bunday homilalar odatda tug'iliboq nobud bo'lish ehtimoli katta bo'ladi yana ayolda qon kasalliklari mavjud bo'ladi qonni haddan tashqari quyuqligi keyingi o'rinda qon bosimini haddan tashqari yuqorilab ketishi bu ham homilani nobut bo'lishiga sababchi bo'ladi keyin ayol kishi qattiq qo'rqib qolishi qattiq shikastlanishi yiqilishi mana shunga o'xshagan holatlar paydo bo'ladigan bo'lsa ham homilani yurak urishi birdaniga to'xtab qolishi mumkin ba'zan ikki martadan keyin kesarch ikki marta kesarcha kesish usuli qo'llanilgandan keyin uchinchi homiladorlik haddan tashqari kattalashib ketadigan bo'lsa bachadon yorilishi ham kuzatiladi bu holat albatta homila nobud bo'ladi resurs faktorlar ham homilani nobud bo'lishiga yoki nuqsonli tug'ilishiga sababchi bo'ladi keyingi yo'ldoshdagi muammolar ya'ni yo'ldoshda qandaydir muammolar paydo bo'ladigan bo'lsa yo'ldosh erta qarishi yoki yo'ldosh ko'chish xavfi bo'ladigan bo'lsa ham homilani erta nobud bo'lishiga sababchi bo'ladi homilani kindigi hiddan tashqari kalta bo'ladigan bo'lsa ham ayol juda yam ehtiyotkor bo'lish tavsiya qilinadi kalta bo'lishi bu bir genetik sabab bo'ladi buni aniq bir sababi yo'q kendigi kalta bo'lishi keyin kendikchasiga o'ralib qolishi va kendikchasi siqilib qolish holatlari ham bo'ladi bu ham homilani nobud qiladi homila suvi haddan tashqari loyqalanib ketishi ham homila suvi muddatidan oldin chiqib ketish holatlarida ham siz e'tibor bermaydigan bo'lsangiz homilani nobud qiladi yana shunday holat bo'ladiki onani qoni haddan tashqari quyuqlashib ketadi bu qondagi quyuqlik ham homilani miyasida siqilishlarni keltirib chiqaradi homilaga qonni yaxshi yetib bormasligiga sababchi bo'ladi bundan tashqari juda judayam ko'p sabablar bo'lishi mumkin shuning uchun ham aniq bir sababni keltirib aytolmaymiz endi uy sharoitida homila agar qimirlamay qolsa biz homila tirik yoki o'likligini qanday bilishimiz mumkin bunda siz agar yuqoriga qarab yotadigan bo'lsangiz homila baribir bezovta bo'ladi yarim soat deganda albatta bezovtalanadida qimirlashni boshlaydi mana shundan ham bilishingiz mumkin keyingi o'rinda oddiygina shokoladni yeyishingiz tavsiya qilinadi shokoladdagi glyukoza bolani bezovtalanishiga bir sababchi bo'ladi shuning uchun shokolad yeinda yigirma minut yoki yarim soat yotishingiz kerak bu holatda yarim soatlardan keyin bola har qanday bola qimirlaydi faqatgina nobud bo'lgan bola qamirlamasligi mumkin o'sha uchun ham siz zudlik bilan shifokorga murojaat qilishingiz kerak homila o'lik tug'ilmasligini oldini olish uchun yuqoridagi kasalliklar sizda mavjudmi yo'qmi albatta tekshirtirishingiz tavsiya qilinadi va doimiy ravishda shifokor nazoratida bo'lishingiz kerak ayol immunitet tizimiga katta e'tibor qaratish kerak zero immunitet tizimi yuqori bo'lgan ayollarda hech qachon infeksiya yeng olmaydi har xil kasalliklarga duchor bo'lmaydi va bolada ham immunitet tizimi kuchli bo'ladi shu bilan birga qoningizga ham katta e'tibor qarating qon quyuqligiga suyuqligiga va qon ko'p yoki kamligiga ham judayam katta e'tibor berishingizni maslahat bergan bo'lardim